Odatda geniy bolalar osmondan tushmaydi. Ularga maxsus ta'lim va rivojlanish uchun o'ta qiziqarli va yaxshi sharoitlar kerak. Ferdinand August Bebel Germaniyaning eng ko'zga ko'ringan davlat arboblaridan biri. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan birgalikda Alabama shtati Tuscaloosa shahridamiz. Meni orqa tomonimda esa Tuscaloosa shahrini eng ko'zga ko'ringan maktabi bu Magnet School. Ushbu maktabda faqat o'ta iqtidorli bolalar o'qiydi xolos. Albatta, maxsus imtihondan keyin. Xo'sh, bu maktabda faqatgina amerikaliklar o'qiydimi yoki o'zbekistonliklar ham bormi? Albatta, bor va bu yigitchaning ismi Alisher Hasanov. Alisher bu maktabda o'qiydi va bundan tashqari basketbol, futbol, shaxmat, karate, kubik rubik bilan shug'ullanadi. Uni opasi Nargiza esa 9 yoshda nafaqatgina basketbol va suzish, balkim papugaylarni gapirishga ham o'rgatadi. Kelinglar, bugungi videoda bu yerda Amerikada katta bo'layotgan amerikalik o'zbek bolachalar bilan birgalikda gaplashamiz, ular bilan suhbatlar quramiz va ular to'g'risidagi eng qiziqarli faktlarni birgalikda tomosha qilamiz. Bugungi qahramonimizning ismi Alisher Hasanov, 7 yoshda. Alisher, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alisher, siz mana shu iqtidorli bolalar maktabida o'qiysiz va birinchi savolim shundan iborat. Sizga qaysi fanlar u yerda juda ham yoqadi? Matematika? Matematika, o'qish. Yugurish. Eng yaxshi ko'rgan o'qituvchingiz ismi? Miss Milhouse. Demak, kelajakda xudo xolisa kim bo'lmoqchisiz? Businessman. Nimaga? Chunki dadam boy bo'lmoqchiman. Dadalardan ko'ra richroq bo'lmoqchi. Rich ingliz tilidan tarjima qilamiz, boy bo'lish. Juda ham yaxshi va eng oxirgi savol, o'rtoqlaringiz bormi bu yerda? Ha. Ismlarini aytib o'ta olasizmi? Ular ko'pmi? Michael, Amelia, Isaiah, Michael. Demak, bugun bizning ukajonimiz Alisher mana shunda 3ta kubik rubikni bir tomonlama, bir xil rangda qilib beradi. Which color do you prefer? White. The white one. Okay, demak, oq rangda bo'lar ekan. Mana bunday qilib tanish bilishchilik bo'lmasligi uchun aralashtirib yuboramiz va 50 soniya davomida xudo xolasa Alisher mana shu vazifani uddalaydi degan umiddaman. Har ehtimolga qarshi men sekundamerni yoqpayman va birgalikda ushbu jarayonni tomosha qilishni boshlaymiz. 1 2 3 go. Sal adashibmiz. 50 sekund emas, 27 sekund, 26 sekund. Ta san no. Well done. Alisher. Bu trofeylar kimniki? Meniki, bittasi oponimniki. Demak, qaysi biri opangiz ekan? Bu oponimniki. Bunisi. Nima uchun bularni olgansiz? Shaxmat. Shaxmatni olgansiz. Demak, mana ikkinchi o'rin va birinchi o'rin shaxmatlar bo'yicha musobaqalarda qatnashgansiz va mana shu o'rinlarni egallagansiz, to'g'rimi? Rahmat. Alisher tez o'qish bo'yicha o'z maktabida rekordsmenlardan biri deb hisoblanadi va shuning uchun uni ko'plab maqtov sertifikatlari va faxriy yorliqlari bor. Kelinglar, hozirda birgalikda tomosha qilamiz, qana qilib u tez va chiroyli o'qiydi ingliz tilida. Marhamat. Most people think of sharks as the ones they see in the movies. These movie stars are usually the great white sharks. However, the great white sharks are just one of about 350 kinds of sharks. There are some sharks that have never been seen alive. They live deep in the ocean. They are like the sharks that lived 300 million years ago. Barakallah. Yasharli bolaki qanchalik ko'paytirish jadvalini mukammal biladi.
Bu narsani hozir Alisher orqali birgalikda tomosha qilamiz. 10 times 4 and 40 9 times 5 45 8 times 8 64 7 times 9 63 6 times 6 36 5 times 9 45 4 times 3 12 3 times 9 27 2 times 5 10 and 1 times 6 6 correct Hayır. Tabriklayayım ben. Videoyu mu yaşına tutacağım? Assalamu alaikum Arizaman. Wa alaikum assalam. Siz 3 yil oldin bu yerga Amerikaga ko'chib kelganingizda oilangiz bilan ingliz tilini bilarmidingiz? Ozgina. Bu yerga mana shu maktabda o'qiysiz. Shu maktabga o'qishga kirgan paytingizda qiynalganmisiz? Ha. Kim yordam bergan sizga qiynalgan paytingizda? O'rtog'im bilan, o'rtoqlarim bilan, o'toqchim. O'rtoqlaringizning ismlarini aytib o'tingchi. Devion, Stormy, Jordan, Jayden, Detrika. Keyingi savol. Sizni bu yerda, mana shu maktabda yaxshi ko'rgan fanlaringiz bormi? Ha. Qanaqa? Math, reading, science. Ya'ni matematika o'qish va ilm. Nargizaxon, men eshitdimki, siz to't qushlarni gaplashib o'rgatar ekansiz. Qanaqa qilib ularni o'rgatasiz gaplashishga? Har doim ismini aytaman. Ishni qilib o'rganib qoldi. Keling, bu jarayonni muhokama qilgandan ko'ra, undan ko'ra bizga ko'rsatib bering. Qanaqa qilib siz to't qushlarni gaplashishga o'rgatasiz? Maylimi? Ketdik. Keshani qanaqa qilib gaplashib o'rgatasiz va umuman bu jarayonni bizga ko'rsatib bering. Kesha. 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 Kesha qachon kelsam har doim baqirar oynadan. Baqirsa men qaytib baqiraman. Kim kelib o'ynayman kesha bilan keyin beraman ovqatchalar. Bunaqa. Kesha. Adashmasam, kesha xuddi sizga o'xshab marojniy yeyish yaxshi ko'radi, to'g'rimi? Ha. Qani bir mehmon qilingchi keshani marojna bilan? Qanaqa qilib salom beradi kesha? Salom. Salom. Molodets. Molodets. Beginnerlarga ham salom beradimi? Salom. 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 Narizaxon, siz mana shu hamma rasmlarni o'zingiz chizganmisiz? Bu hozirda chizayotgan rasmingiz? Ha. Kim bu? Mermaid. Suv parisi. Parisi. Yaxshi, o'zingizni eng yoqtirgan rasmlaringiz bormi shularning ichida? Ha. Qaysi biri? Meni yoqtiradigan mana qiz. Ha, bu qizni hayotda tanimaysiz. Shundoq. Ularda jacuzzisi ham bor ekan. Keling, o'shani birgalikda ko'ramiz. Thank you.
suzib yurish bu albatta zo'r, lekin shaxsan menga bularni basketbolga bo'lgan qiziqishlari ko'proq yoqdi. Kelinglar, bularni basketbol o'yinlarini ham birgalikda tomosha qilamiz. I'm Otabek, and you? Brett Bailey. Are you an instructor of martial arts? Yes, instructor here at Tiger Rock Martial Arts, correct. Nice. Yeah, there's martial art teaches many things, the discipline, the self-control, and that's, you know, really good for the, you know, the children who do it, but also for adults too as well. And it's also a great workout. It's great just for mind and body and spirit. It's all about, you know, how much time you put into the training and how often you're practicing and how often you actually, you know, how many hours do you put into your training. It's like anything you do, the more you practice and the more you have repetition, the better you're going to be, for nice. Sure. Exactly. And what can you say about Nargiza and Alisher? They've done a really good job. They're beginner students. They've been students for almost a year now. They started training at the beginning of 2018, so about 6 to 8 months, and then a really good job. They're still beginner students, so they're going to test today for their green belt, and so they're testing to hopefully start sparring, so that's a big part of their training. They're one of our best students in our beginner class. They're really focused. They try hard. They give 110% every single time that they're here, and that's all that we ask of any of the students that are in, is just to give their best, to listen to the instruction and really try to apply themselves and really try and focus when they're here in their training. And they do a really good job each time they're here. Thank you very much. Yes, thank you. Yes, thank you. Nice to meet you. Yes, thank you.
I will, thank you. Alisher and Olive go to school together at the Tuscaloosa Magnet School Elementary. Olive's a first grader there. Alisher's a second grader. They both seem to be doing quite well. It is. It's a unique school. The kids aren't just zoned for that school. They have to test at their previous school to get into that. The teachers have to recommend them. It's based on an international baccalaureate program where students focus on certain skills, like creativity and curiosity, ultimately developing an overall student, not just giving them academic information. When you mentioned about curiosity, you know, I just remember very famous British proverb, curiosity killed the cat. Yes, that's true. I've heard that as well. But I think we're starting to realize that curiosity is what moves kids forward. Yes, it's one of the part of the leadership, yeah? Yes, definitely. And as I know, you have very good relationships with family of Alisher. Yes, they actually live in the building next, the next building over from us. So the kids play together outside on the tennis court. There's basically like their own little playground. They just go back and forth on their bikes, playing ball. There's also a pool here where we live. And so the kids swim together and have a good time. We've gotten to know, the parents as well. We have a nice little community. Awesome. Hi, David. How are you? I'm doing fine. How are you? I'm well, thank you. If I know, you are a friend of Ulbeck's family. I am, and we've been going to chess for about a year and a half, maybe, something like that. And do you know his children as well? Yes, I do. So, if I know, they have some interest for the chess, and they're playing here, yes? They're playing with my daughter. My daughter's name is Quali, and they're all in there right now playing. Mm-hmm. They're about the same age. Oh, nice. I think next Karpov is here for the future, yes? Yeah, well, maybe. Okay. I don't know about my daughter, maybe one of Ulubek's kids. But we have a hope. Yeah. So how did you meet each other and how long you know Ulubek's family? Like I said, it's about a year and a half and we just met each other here. He just came and what's interesting about this group is it's all just by chance, but they're people from all over the world. Thank you very much. It was really interesting and it was my pleasure. Well, great. Thank you. Bye-bye. All right. Goodbye. Goodbye. Hi. Hello there. I'm Otto Beck. Nice to meet you. Nice to meet you. I'm Rosemary Stutz. That's my pleasure. Alisher and Nargiza. Yes, they are two of my students. They began chess, I think, back in January, and they started playing in tournaments about 2 months after they started learning with me. Alisher is an attacking, aggressive player. And Nargiz is the better player because she puts more thought into her game. Mm, nice. And if you look at Alisher and Nargiz now, they're lovely players. They're both going to be good players for good. Once I heard a quote that said, black and white, good and evil, night and day, there are two sides to a chessboard as they are in our lives. Yep. Exactly. Thank you. Yes, sir. Brandy. Hello, how are you? I will, thank you. Do you know Nargiza and Alisher? Yes, I am very familiar with them. Mm-hmm. So your children, they play with each other or how? How do you know them? My children do play chess with Nargiza and Alisher as well. They actually enjoy the competition because it gives them a chance to play someone outside of their siblings. And with the fact that Nargiz and Alisher are both very competitive, it makes the game even more interesting for them because it's not just a dry game. Yeah. There's a lot of back and forth, and they really want to see who's going to win. Mm-hmm. Nice. And do you know parents of Alisher and Nargiz? Yes, I do. Well, I know them from chess. I think they've been here now a little over a year, maybe more. Mm-hmm. I'm not completely sure, but I do know them from chess, and I've seen their work ethic with their business and how hard they try for their children and to make sure that they're giving the children the best opportunities. Thank you very much, Brandy. It was my pleasure, and it was a very interesting conversation with you. Thank you. Bye-bye. First place trophy go to Alisher Casanova. And first place winner in the primary K through third grade section, Nargiz Casanova.
Amerikadagi bizni o'zbekistonlik oilalar qanaqa qilib yashashini birgalikda bilib oldik va xususan qanaqa qilib bu yerdagi farzandlar ham maktabga borishadi, ham sport bilan shug'ullanishadi. Qolaversa har tomonlama o'zlarini ustlarida ishlashadi. Mana bizni asosiy qahramonlarimiz hurmatli Alisherjon va Nargiza. Endi kelinglar ularni ota-onasi bilan tanishib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Munisa, siz bularni oilalar bo'lasiz, to'g'rimi? To'g'ri. Tanishganimizdan xursandmiz. Dadajonlarim, Ulug'bek aka, buvijonlarim, Nazimov aka. Endi sizdan bir maslahat so'ramoqchi edik-da, chunki ko'plab tomoshabinlar ko'rib turishibdi bizni kanalimizni a'zolari va qolaversa barcha mana shunda Amerikadagi vatandoshlarimizning hayotini tomosha qilayotgan insonlar. Siz ham tadbirkor, oilalar tadbirkor, butun oilaviy biznes, ham mana shunda oila qanaqasiga bularni hammasini bitta joyda jamlash mumkin? Endi albatta osonmas. Bu uchun menimcha biznes bu o'z yo'lida kunduz kuni ertalabdan bolalar maktabdan kelganigacha biznes bilan shug'ullanaman. Keyin bolalar maktabdan kelgandan keyin o'tirib ular bilan uy vazifasini bajarish kerak. Treningovkalari bor, karatega borishadi, mana shaxmat o'ynashlariga borishim kerak. Har bir narsa vaqti chegaralangan bo'lish kerak. Masalan, shaxmat o'ynasa yarim soat mo'ljallanganmi? Yarim soat. Tugatish kerak. Keyingi time management deganingizda vaqtini aniq belgilash kerak va shu belgilangan vaqt bilan har bir ishni bajarish kerak. Tushunarli. Menimcha bu borada aynan siz yolg'iz bo'lmaganingiz. Oldingizda shunday ajoyib turmush o'rtog'ingiz Munisa xon, ular bilan alohida suhbat qildik va oldingizda eng asosiysi volidayu onajoniz bo'lganligi ham menimcha sizga juda ham katta yordam berib turibdi. Albatta, bu ham biznesda, chunki oyimlar ertalab borsalar, keyin turmush o'rtog'im birgalashib vaqtini belgilab, biznes bilan bog'liq bo'lsa, uy bilan, oila bilan bog'liq bo'lsa, xuddi shunday. Vaqtlar belgilangan. Kim smenu stal, smenu primum? Xuddi shunday. Tushunarli. Katta rahmat. Bugunda biz Amerikada bo'lishimizga qaramasdan, bizni yaxshi ko'rgan milliy taomlarimizni mantalarni tayyorlashibdi. Shuning uchun kelinglar shu suhbatni sekin tugatamizda va yana bir bor uyda xo'jayini Dima akaga minnatdorchilik bildiramiz. Dima aka, огромное вам спасибо. Низкий вам поклон за гостеприимство, за интереснейшие беседы ночь напролет и вообще за то, что вы есть. Всей вашей семье низкий поклон. Спасибо. Вам большое спасибо. Спасибо. Было очень приятно встретиться с вами. Вот. И для нас большая честь, что у нас такие друзья. Назима Хон, она для нас узбекская мама здесь в Алабаме. Мы ее любим и ей очень гордимся. Спасибо, что вы есть. Сізге көп рахмат. Рахмат. Демек, мен дедік, жоқ, мен.